Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklar axborot dasturi studiyada Munira Qurolbayeva. Murojaatnomada alohida to'xtalib o'tilgan masalalar haqida gapiradigan bo'lsak, shu jumladan adil sudlovni ta'minlash masalasida ana hokimlarning qarorlari ustidan shikoyat berishda, demak, ma'muriy sudlarga eksterritoriallikdan kelib chiqqan holda shu sharoit yaratib berish masalasi ko'zda tutilyapti. Bu nima beradi? Avvalo tadbirkorlarda, yani ko'pincha amaliyot ko'rsatyapti ki, tadbirkorlar o'sha hokimlarning qarorlaridan norozi bo'lib murojaat qilishadi ma'muriy sudlarga. Demak, bu tadbirkorlarga ortiqcha sarsongarchilik, hududma-hudud yurishni oldin oladi, vaqtini tejaydi. Shu bilan birga hokimlarning qarorini ustidan o'sha shikoyat berish muddatini asos o'tib ketishdan asraydi va eng muhimi, joylarda eksterritoriallikdan kelib chiqadigan bo'lsa, mahalliy davlat hokimiyatlarini boshqa hududlarda sudlariga ta'sir ko'rsatish imkoniyatidan saqlaydi. Ya'ni eng asosiysi bu yerda ko'zda tutilgan, men shunday tushundimki, tadbirkorlar agar o'zini hududini o'sha sudiga, o'zini hududining rahbarlari ta'sir o'tkazib, meni zararimga qaror chiqaradi degan shubha bo'ladigan bo'lsa, u boshqa hudud sudiga ham xuddi shu masalani berishi mumkin boshdan va u ham ko'rib chiqadi va biz tabiiy holki boshqa viloyatlarda sudlarga albatta bu viloyatlarda rahbarlar ta'sir ko'rsatishi olmaydi va odamlarda ham shunaqa tushuncha bor. Bu o'sha sudlarda xolislikni ta'minlashga yordam beradi va adolatli qarorlar qabul qilishga yo'l ochadi. Yana bir muhim o'sha tashabbuslardan biri bu mulk huquqiga oid har qanday cheklovda faqat sud orqali amalga oshirilishi bo'yicha o'sha tashabbus ilgari surilayotganligi. Biz amaliyotda afsuski ko'ryapmiz, birgina tergovchi surishtiruvchining harakati uni o'sha mulkdan foydalanishga doir bo'lgan cheklovlarni o'sha o'rnatish oqibatida ayrim hollarda tadbirkorda hali ayb isbotlangani yo'q. U balki umuman oqlanib ketishi mumkin hali asosiy sud tergovida. Unga bormasdan turib butunlay faoliyati to'xtab qolishi yoki qanaqadir qiyinchilikka uchrash oqibatida sinib ketayotganlar ham juda ham ko'p. Bu bor narsalar, to'g'ri. Shuning uchun bu jarayonda ham mulk huquqiga doir cheklovlar o'rnatilishida ham albatta tadbirkorda o'zini shikoyatlarini aytish, e'tirozlarini aytish va uni eshitadigan minbar kimdir bo'lishi kerak. Albatta, bu o'sha sud orqali bunaqa cheklovlar amalga oshirilishi tadbirkorlarga mana shunaqa e'tirozlarni bildira olish va uni ham eshitadigan odam paydo bo'ladi o'sha dastlabki tergov davrida. Bu biznes muhitini yaxshilashga bu yaxshi imkoniyat yaratadi. Shu bilan birga umuman inson huquqlarini ta'minlash nuqtai nazaridan yana bir tashabbus ilgari surilyaptiki, bu demak jinoyat ishlarini yakunlab, demak ayblov xulosa bilan sudga olib chiqishda albatta advokatni fikri bilan yuborish kerakligi masalasiga urg'u berilayotganligi. Bu ham adil sudlovda tenglikni ta'minlash va dastlabki tergov davrida advokatlarni fikrini ham eshitishga majbur qiladiki tergov organini. Mana bu institut kelajakda agar advokatlar ham bundan samarali foydalanadigan bo'lsa, amaliyotga joriy qilinsa, tergovchini majbur qiladi advokatni fikrini olishga. Biz ham tashabbusni qo'lga olib, mana shu aytilgan takliflarni to'g'ri, sifatli amalga joriy etilishiga hissa qo'shishimiz kerak deb o'ylaymiz. Xalq deputatlari To'rtko'l tumani kengashining agrar suv xo'jaligi masalalari va ekologiya bo'yicha doimiy komissiyasining 10-chi yig'ilishi bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 5-dekabrdagi suv resurslaridan oqilona foydalanish va yerlarning meliorativ holatini yaxshilash bo'yicha kechiktirib bo'lmaydigan chora-tadbirlar to'g'risidagi PK 49-12 sonli qarori ijrosini ta'minlash maqsadida To'rtko'l tumanidagi meliorasiya obyektlarini 2023 yil uchun K3 xo'jaliklar aro kollektor tarmoqlarini tizimli ta'mirlash, tiklash ishlarini amalga oshirish maqsadida To'rtko'l tuman hokimligi kichik majlislar zalida yig'ilish bo'ldi. Kun tartibidagi masala yuzasidan tuman hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari Anvar Qodirov, tuman meliorasiya bo'limi muhandis-meliorator Mustafa Ibadullayev va tuman kengashi deputati Baxtiyor Masharipovlar sohada amalga oshirilgan ishlar va kelgusi rejalar haqida so'z yuritdilar. Yig'ilishda doimiy komissiya a'zolarining hamda tegishli mutasaddi tashkilotlardan tashrif buyurgan mas'ul xodimlarning fikr va takliflari tinglandi va mazkur masala yuzasidan tegishli qaror qabul qilindi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 31-oktyabrdagi topshirig'i yuzasidan Beruniy tumanida o'quv seminari o'tkazildi.
O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 31-oktyabrdagi 1162 sonli topshirig'i yuzasidan bolalar nafaqasi va moddiy yordam masalalari bo'yicha mahallabay tushuntirishlar o'tkazish va mavjud muammolarni hal etish orqali fuqarolarning murojaatlari sonini kamaytirish bo'yicha Beruniy tuman hokimining birinchi o'rinbosari, Pensiya jamg'armasi Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi yuristi, Pensiya jamg'armasi Beruniy tuman bo'limi boshlig'i tomonidan tumandagi barcha mahalla fuqarolar yig'ini hamda ovul fuqarolar yig'ini xodimlariga o'quv seminari o'tkazildi. Seminarda mahalla fuqarolar yig'ini hamda ovul fuqarolar yig'ini kesimida yagona ijtimoiy himoya reyestri axborot tizimi bo'yicha kelib tushayotgan murojaatlarni fuqarolar kesimida to'liq o'rganib, tushuntirish ishlari olib borilgan holda murojaatlarni kamaytirish bo'yicha tushunchalar berildi. Beruniy tuman hokimligida mahalla va ovul fuqarolar yig'ini raislari hamda hokim yordamchilari va shuningdek xotin-qizlar faollar ishtirokida murojaatlarni kamaytirish yuzasidan Vazirlar Mahkamasining 1162 sonli qarori ijrosini ta'minlash, shuningdek, kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasi va moddiy yordam tayinlash bo'yicha o'quv seminari o'tkazildi. Bu o'quv seminarida seminar qatnashchilariga kam ta'minlangan oilalarga bolalar nafaqasi hamda moddiy yordam tayinlash bo'yicha keng tushuntirish ishlari olib borildi. Aytib o'tish joizki, bu kabi seminarlar o'tkazish kam ta'minlangan oilalarga ijtimoiy nafaqalarni tayinlash tizimi kamchiliklarini bartaraf etish va ijtimoiy adolatli tizimni yaratishga ko'maklashadi. Yangi yil bayrami munosabati bilan To'rtko'l tumanida arzonlashtirilgan savdo yarmarkasi tashkil etildi. Hozirgi lavhamiz shu haqda. Yurtimiz aholisiga kafolatli va arzon narxlarda qishloq xo'jaligi va oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazish maqsadida To'rtko'l el rizqi bozori mas'uliyati cheklangan jamiyat hududida arzonlashtirilgan savdo yarmarkasi tashkil qilindi. Ushbu savdo yarmarkasida mol go'shti, tovuq go'shti, tuxum, paxta yog'i, kungaboqar yog'i, shakar va boshqa oziq-ovqat mahsulotlari aholiga arzon narxlarda sotilmoqda. Yarmarkada faoliyat ko'rsatuvchi, sotuvchi va tadbirkorlar mahsulotlarni sanitariya, gigiyena qoidalariga binoan sifatli holda aholiga yetkazib bermoqdalar. Tashkil etilgan mazkur savdo yarmarkasi aholi turmush farovonligini oshirishga, xalqimiz dasturxoni to'kinligini ta'minlashga xizmat qiladi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani mudofa ishlari bo'limi boshchiligida Vatanparvarlik oyligining boshlanishi munosabati bilan Milliy armiyamiz Yangi O'zbekistonning mustahkam qalqonidir shiori ostida 2-chi jahon urushi qatnashchisi Ivan Galenko bilan uchrashuv o'tkazildi. Tadbirda Respublika Ma'naviyat va Ma'rifat markazi tuman bo'linmasi rahbari Jonibek Settiyev hamda tumandagi Mudofa vazirligi faxriylari, Xalq ta'lim bo'limining chaqiruviga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani o'qituvchilari va Vatan tayanchi atriyati a'zolari ishtirok etdi. 100 yoshni qarshilayotgan Otaxon xonadoniga tashrif mobaynida uning holidan xabar olindi va u bilan dildan suhbatlashdilar. To'rtko'l tumanida mazkur oylik yaxshi niyatlar bilan vatanimiz tinchligi yo'lida xizmat qilgan mo'tabar insonlar bilan uchrashuvdan boshlandi. Sharqiyabon Ortiqboyeva, Anvar Safayev, TTV telekanal uchun To'rtko'ldan maxsus tayyorlandi. Qishloqlarda ham oilasiga mo'may daromad keltirish yo'lida o'z hunardan oqilona foydalanib kelayotgan ayollar ko'pchilikni tashkil etadi. Hamkasbim Sapura Salayeva lavhasida shu haqda so'z boradi. Qishloq ayollarining mehnati doim mashaqqatli bo'lgan. Bunday ayollarning aksariyati o'z xizmat vazifalaridan tashqari qishloq xo'jaligi ishlari bilan shug'ullanadi, farzandlarini mehnatga o'rgatadi. Bir so'z bilan aytganda, qishloq joylarda yashaydigan xotin-qizlar mehnat faoliyati turidan qat'i nazar aholi farovonligi, dasturxon to'kinligiga munosib hissa qo'shadilar. Mana shunday ayollarni qadrlashga va mehnatlarini rag'batlantirishga bugungi kunda alohida e'tibor qaratilmoqda. Qaysidir ma'noda bir vaqtlar qishloq ayoliga zamondan ortda qolgan ayol sifatida qaralgan bo'lsa, bugun har jabhada faollik ko'rsatayotgan, davr bilan hamnafas yashayotgan fermer, tadbirkor yoki oddiy mehnatkash ayolga ko'pchilik havas bilan qarayapti. Oxirgi yillarda qishloq aholisining gender tengligi, ayollarning ishlashga bo'lgan munosabatining ijobiy tomonga o'zgarib borayotgani ham mehnat bozorida xotin-qizlar ulushi ortishiga xizmat qilyapti. Ayollarning ham bu borada dunyo qarashi o'zgarib, biror sohada mehnat qilish orqali oilasi daromadiga hissa qo'shish, o'z biznesini yo'lga qo'yish istagi zamon bilan birga qadam tashlashga bo'lgan intilishi ortib borayapti. To'rtko'l tumanida istiqomat qiluvchi qahramonimiz Guljon Yo'ldoshova shahardan qishloqqa kelin bo'lib kelgan bo'lsa-da, mazkur qishloqning urf-odatiyu mehnatiga ko'nikib ketgan. Guljon opa son-sanoqsiz parrandalarini, chorva mollarini jon-jondan sevadi. Ayol uddaburon bo'lsa, oilasi parokandalikka uchramaydi degan iborani opamiz o'zining hayotiy shioriga aylantirgan. Qahramonimiz birgina sutdan,
katık, çekki, sariyog, yana qancha mahsulot qiladi. Parrandadan ham go'sht, ham tuxum o'rnida foydalansa bo'ladi deydi suhbatdoshimiz. Opa turmush o'rtog'i Olim aka bilan tegirmon tortib un qiladi. Jo'xoridan zag'ara non qilib yopadi. Xaridorlari opadan ham zag'ara non, ham jo'xori unini xarid qilishadi. Harakatda barakat deb shuni aytsa kerak. Har bir vaqtdan unumli foydalanuvchi qahramonimiz chevarlik qilishga ham ulguradi. Gülcan singlim, Şorakanda kandikada kayın bosa ya bir toy bosa, şulanı körpe köməklərinə çakırıp məni ikimiz üçüncü körpə tikəmiz, körpə çələ tikəmiz, tək ələ tikəmiz. Şimdi ikimizin fəaliyyətimiz bir xil olub durdu hazırlıqca. Körpə döşək tikib ürgən fəaliyyətimə, göynək tikib ürgən fəaliyyətimə 44 il boladı. Meynətini təqir rahat boladıkən. Bizəni inişin yatıb qollab qovatılab ürgən prezidentimizə rahmət. Muxtasar aytkəndə, qışloq ayollarının imkaniyyətlərini kengaytirish nafaqat xalq farovonligi üçün, balki iqtisodiyotning samaradorligi üçün ham juda muhimdir. İnsoniylik, bag'rikenglik, mehr-muruvvat xalqimizga xos olijonov fazilatlardan sanaladi. Shu bois muhtoj bo'lib qolgan vatandoshlarimizga yordam qo'lini cho'zish, ularning yumushlarini yengillashtirish, olis manzillarda istiqomat qilayotganlarning holidan xabar olishni maqsad qilgan Mudofaa vazirligi harbiy xizmatchilari bu safar ham eng uzoq manzillardan biriga yo'l olishdi. Olis manzillardagi ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi sust bo'lgan qishloq va ovul ahliga amaliy yordam ko'rsatish, ular holidan xabar olish, moddiy va ma'naviy ko'mak berish maqsadida Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tashabbusi bilan Qoraqalpog'iston Respublikasining Taxtako'pir tumanining Qaniratko'l ovuliga milliy armiyamiz yangi O'zbekistonning mustahkam qalqonidir shiori ostida saxovat va vatanparvarlik karvonlari yetib bordi. Unda Shimoli-g'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni polkovnik Farhodjon Shermatov ishtirok etib, bugun mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlar zamirida yosh avlodni vatanparvarlik, yurtga sodiqlik, fidoilik ruhida tarbiyalash kabi olijanob maqsadlar mujassam ekanligini ta'kidladi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi va Qoraqalpog'iston Respublikasi davlat madhiyalari harbiy orkestr tomonidan ijro etilib, o'quvchi yoshlar va harbiy xizmatchilar jo'rligida kuylandi. Vatanparvarlikni tarannum etuvchi kuy va qo'shiqlar shodon navolar ovul ahli va o'quvchilarga bir olam shodlik ulashib bayramona kayfiyat hadya etdi. Faxriy qorovul vzvodi tomonidan namoyish etilgan saf elementlari hamda harbiy xizmatchilarning qo'l jangi ko'rgazmasi bilan chiqishlari bolajonlarda iliq taassurotlar qoldirib, ularda kelgusida vatan himoyachisi bo'lish orzusini uyg'otdi. Jamoaviy o'yinlar bilan davom etgan estafeta bahslari o'quvchilarning bir jamoa bo'lib hamjihatlikda harakat qilishiga o'rgatdi. G'olib va sovrindorlar harbiy okrug tomonidan esdalik sovg'alari va kitob to'plamlari bilan taqdirlandi. Jangovar qurol aslaha hamda harbiy aloqa va radiatsion kimyoviy zaharlanishni aniqlashga mo'ljallangan asbob-uskunalarning ko'rgazmasi o'g'il-qizlarda katta qiziqish uyg'otib, harbiy qudratni namoyish etdi. Qaniratko'lliklarga salomatlik ulashish maqsadida kelgan Nukus harbiy gospitali mutaxassislari tomonidan aholi va bolalar uchun beg'araz tibbiy ko'riklar o'tkazilib, tezkor laboratoriya tashxisi, ultratovushli apparat tekshiruvi hamda boshqa shifokorlarning sayyor qabuli tashkil etildi. Ta'kidlash joizki, kapital ta'mirdan chiqqan ushbu maktabning chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani o'qitish samaradorligini oshirish, moddiy o'quv bazalarini takomillashtirish, yoshlarni armiyaga sifatli tayyorlash tizimini yuksaltirish maqsadida harbiy okrug qo'mondonligi tomonidan sinfxona va foye qismiga ko'rgazmali plakatlar, harbiy anjom aslahalar hamda qurollarning maketlari taqdim etildi. Xalqning o'quvchilarimizning vatanparvarga bir tayyorligini asrash uchun Arg'abas okrugining harbiylari kelib, maktabimizda bir kecha o'tkazib, maktabimizning o'quvchilarini yana muallimlarini ulkan bir ko'ngil ko'tarishlik darajaga yetkizdi. Maktabimizda 179 o'quvchi bo'lib, har biri sol jağı vayeniylerden kürsetken musafakalarına katnasıp özlerinde ülkeyen bir köterinde küş kuvat bolıp bularam bir vatanparvarlık jigirgeye bolıp vatan korgau degen maksatı öz aldına köz aldına getirdi. Vatanda kaytıp korgau gerek degen özleri bildi. Bulardın muhalimlerimizden arasında da ülkeyen bir tasirat kaldırdı. Mineki bugün
karibilerimiz kelip vatan parbar ruhunda terbiyelenip atkanına, oğuşlarda üretip atkanına, sol askeri oyundarda görsetken vaktinde oğuşlarımızda ülkün bir motivasiya boldu. Harbiy xizmatçılardan ibaret sahovat guruhi ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan vatandoshlarimiz uylariga bordi. Ular holidan xabar olib, moddiy va ma'naviy yordam berdi. Xalqimizni yanada birlashishga, bahamjihat bo'lishga undayotgan ushbu gumanitar aksiya doirasida Qaniratko'l ovulida istiqomat qilayotgan 4 nafar oilaga mehr-sahovat ulashildi. Bayram arafasida kam ta'minlangan, boquvchisini yo'qotgan hamda jismoniy imkoniyati cheklangan aholiga birlamchi oziq-ovqat mahsulotlari, oyoq kiyimlar, xizmat muddatini o'tagan bo'lsa-da, ammo yaroqli holda saqlangan mebel va oshxona jihozlari tarqatildi. Ma'lumot o'rnida mehr-sahovat, muruvvat va insoniylik tamoyillariga asoslangan xayriya tadbirlari harbiy okrug tomonidan Qoraqalpog'iston Respublikasining boshqa chekka ovullarida ham davom etadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 19-yanvardagi mahallalardagi yoshlar bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PK 92 sonli hamda 2022 yil 15-martdagi nuroniylarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularning turmush darajasini oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi PK 167 sonli qarorlarida keksa avlod uchrashuvlari tadbirlarini amalga oshirish, millatlararo totuvlik va hamjihatlikni mustahkamlash, yosh avlodni vatanga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalash, mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarning mazmun mohiyatini jamoatchilikka yetkazishdan, avlodlar orasidagi oltin zanjir, vatan ravnaqi va xalq manfaati yo'lidagi birlik, ezgu maqsadlar sari hamkorlik va jipslikni ta'minlash maqsadida 2022 yil 22 dekabr kuni To'rtko'l tumani Otajon Xudoyshukurov nomidagi madaniyat saroyida 3 avlod uchrashuvi o'tkazildi. Tadbirni tuman hokimining birinchi o'rinbosari Mardonbekjonov kirish so'zi bilan ochdi. Mahalla nuroniy xotin-qizlar va yoshlar faollariga butun xalqimizga qarata aytmoqchiman. Eng bebaho oliy ne'mat tinchligimiz va osoyishtaligimizning qadriga yetaylik. So'ngra so'zga Qoraqalpog'iston Respublikasi Nuroniy jamg'armasi mutaxassisi G'ofur Xolmurotov, mehnat faxriylari Sattor Xudoybergenov, Lola Allashukurova, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'linmasi rahbari Jonbek Settiyev, Yosh kitobxon 2022 Respublika ko'rik tanlovi g'olibasi Maya Xoldurdiyevalar o'z ma'ruzalari bilan chiqish qilishdi. Uchrashuvda sektor rahbarlari, tuman mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash bo'limi, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi tuman bo'limi xodimlari, fuqarolar yig'inlari xodimlari, tuman xalq ta'limi bo'limi, tumandagi maktablarning ma'naviyat va ma'rifat bo'yicha direktor o'rinbosarlari, kasb-hunar kolleji talabalari, nuroniy otaxon va onaxonlar, yosh avlod vakillari ishtirok qilishdi. Tadbirda tuman madaniyat bo'limi xushovoz xonandalari tomonidan kuy-qo'shiqlar ijro etildi. Shuningdek, hunarmandchilik mahsulotlari va bolalar ijodiyot maktablari o'quvchilarining ijodlari ko'rgazmasi ham tashkil etildi. Mana bugun 4 yilda 3 avlod uchrashuvi bo'lmoqda. 20 dekabr kuni prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev xalqqa parlamentga murojaat qilganda har bir sohani londa-londa etib, tushunikli tilda xalqqa tushuntirdilar. Shu murojaatning eng asosiy vazifasi kelajakimiz yoshlarni vatanparvar ruhida tarbiyalash dedilar. Mahalla mahalla bo'lib yashaydi. Mehmondo'st, bag'ri keng, tinch o'zbek eli. Dunyoda tan olindi davlatimizning davlat boshqaruvining o'zbek modeli. Dinlar ko'p, tillar ko'p, urf-odatlar ko'p, lekin hammamiz uchun yagona vatan, gullab yashnayotgan quyoshli o'lkam, jannat makon diyorimizdir O'zbekiston. Tarix, bugun va kelajakni o'zida mujassam etgan bunday ma'naviy ma'rifiy tadbirlar yurtimiz hayotidagi go'zal an'anaga aylandi desak mubolag'a bo'lmaydi. Sapura Salayeva, Anvar Safayev, TTV telekanali uchun To'rtko'ldan maxsus. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali sog'lik va omonlikda uchrashguncha.